Assalomu alaykum. Ayni damda Italiya A seriyasi o'zbekistonliklar uchun birinchi raqamli ligaga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chempionat nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo va rossiyaliklarning diqqat e'tiborida turibdi. Buning sababini futbol muxlislari juda yaxshi biladi. Eldor Shomurodov. Rostovdagi yorqin o'yinlari bilan yodda qolgan rossiyalik muxlislar mehrini qozongan hamyurtimiz Italiya maydonlarida asta-sekin tanilib bormoqda. Kuchli chempionatda shu paytgacha 7 gol urishga erishdi. Ayniqsa uning Atalantaga qarshi bahsdagi o'yini yorqin kechdi. So'nggi 5 turda 4 gol urgan Eldor Shomurodov jamoadagi raqobatda aslo yo'qolib qolganicha yo'q. Aytish kerakki, Genoa kabi o'rtamiyonadan pastroq jamoada juda yaxshi hujumchilar to'plangan. Tajribali Goran Pandev, Destro, yosh va iste'dodli Skamakka hujumchimizga bir soniya bo'lsa-da xotirjam o'ynashiga imkon bermaydi albatta. Bunday kuchli raqobat o'z navbatida hujumchimizning muntazam o'z ustida ishlashiga sabab bo'ladi. Ta'kidlash joizki, Genoada hanuzgacha hujumchilarni to'p bilan ta'minlay oladigan Atalantadagi Ukrain Ruslan Malinovskiy kabi playmakerga ehtiyoj katta. Shundanmi aksar gollarni Shomurodov o'zi ishlab topgan vaziyatlar evaziga kiritmoqda. Bu yil A seriyada qolish vazifasini amalda uddalagan Ballardini agar jamoada qolsa, yangi mavsumda ana shu chiziqni kuchaytirishi talab etiladi. Atalanta bilan kechgan dramatik o'yindan so'ng italiyalik muxlislarning Eldor Shomurodov haqidagi fikrlar bilan qiziqdik. Xo'sh, ular hamyurtimiz haqida nimalar yozmoqda? Keling, tanishamiz. Andrea Stegani. Bu yigit hali yana o'sishi mumkin. Kasbiga professional munosabat qilsa albatta. Eldor eng zo'ri. Albatta, bu borada o'z kamtarligi va mehnatkashligi bilan muxlislar qalbini zabt etgan va katta muvaffaqiyatlarga erishayotgan jarqo'rg'onlik yigitga shubha bo'lishi mumkin emas. Augusto Russo. Zo'r o'yinchi, zo'r inson. Umid qilamanki, u jamoada qolishni istaydi. Bu haqida aniq bir gap aytish mushkul. Zero o'zining ilk mavsumidayoq Italiya A seriyasida 7 gol urishga erishgan Shomurodov yozda grand klublarga o'tib ketish ehtimoli ham yo'q emas, chunki Genoa striker tayyorlash va uni pullashni yaxshi biladi va yaxshi ko'radi. Marco Michelin. Sport direktori shunchaki geniy. Men O'zbekistondan shunday yaxshi yigitlar bor deb sira o'ylamagan edim. Viktor Gatti unga javoban. Keling, unutmaylikki, siz u kabi o'yinchilar topishingiz mumkin. Masalan, Zaytullayev. Ammo Shoma hayratlanarli. Maurizio Gallo. Butun chempionat davomida Skamakka va Shomurodovga tuzukroq to'p oshirishmadi. Roberto Locriccio. Shomurodov haqiqatan ham yaxshi o'yinchi ekanligini isbotladi. U ko'p gol urmasligi mumkin, ammo uning texnikasi juda ajoyib. Bular albatta nisbiy va ozchilikning fikrlari, biroq o'zbek futbolini yaxshigina reklama qilayotgan Eldor allaqachon genuyaliklar mehrini qozonib ulgurganini sezish qiyin emas. Biz sharhimiz yakunida Eldor Shomurodovga sihat salomatlik va omad tilaymiz. Aziz kuzatuvchilar, sizningcha Eldor Shomurodov yozgi transferlar oynasi ochilganda jamoasini o'zgartiradimi? Yoki klub uni tarkibda saqlab qoladimi? Umuman, uning keyingi taqdiri haqida qanday mulohazalaringiz bor? Bu haqda albatta yozing. Salomat bo'ling.